Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan yana men Traffic va mana yangi Baytar roligimga xush kelibsizlar. Bugun biza mer bergan topshiriqlarni bajaramiz. Bu ikki qism bo'ladi. Birinchi qismda birinchi topshiriq, bu birinchi topshiriq, ya'ni poyezdni qurish. Mana birinchi poyezdni qurib tugatdim. Aytgancha bu bolalar men boya video oluvdim, o'sha ovozsiz bo'lib qolibdi-da, ovozni yoqish esimdan chiqib qolibdi. Shunga endi o'chib ketmasin deb ovozni qo'shyapman. Hozir boya video qo'ygandim. Ovozsiz. Tavsifida keyin video qo'yaman dedim mana. O'sha video. Ana nima aytayotgandim mana. Mana shu birinchi topshiriqda va shu qurib oldim. Va polizda, birinchi polizda. Mana. Endi mana shundan qurishimiz kerak. Mana shu yerda yopib olishim kerak hozir. Loyda olaydi qo'limga. 5 sekund. 5 sekund. Loyda olsam endi. Hop, hop, hop. Qo'lim qiyshiqda shu meni. Patka bilan yopib, hop, ya'ni endi loy bilan yopib chiqib. Okey, bo'ldi. Endi bu yoqdan ham qurishimiz kerak. 1, 2, 3. Stop, hozir men nima bizdan bu yoqqa quraman-ku. Bu yoqdan qurish kerak-ku. Mayli, hoppa. Bu yoqda ham qurib oldik endi. U tarafni qurib olsak, o'rta ochiq turishi kerak. Chunki suv qo'yamiz-ku. Hop, hop. Telefon bitta. Bitta qolibdi. Endi mana shu yerdan olib chiqamiz. Qotib qolyapti. Lapatgan voy. Qazi. Bizaga shu 28 ta yetsa kerak. Hop, hop, 26, 27, 28. Yetsa kerak menimcha. Yana qaziymizmi? Yo'q, lekin kerak bo'ladi. Lekin kerak bo'lishi ham mumkin-da. Qazimizmi yo'qmi? Mayli, qazimizmi? Bo'pti, ketdi qazimiz. Qancha qazimiz? Qancha? 58 ta. 58 ta ketmasmi? Mayli, yetadi. O'zi 58 ta qazimiz-da, hop, hop. Tez. 53 ta. 53 ta yetsa kerak. Hop, hop, qotib qolyapti. Endi qilib chiqib 55. O, ровно yetdi lekin. 53 ta, 56 ta. Mayli, yetadi. Ha, 56 bo'pti. Mayli, nima qilamiz? Hop, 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 hop. Okey, hop. Qarab chiqsak endi bu yoqqa nega men qora taxtadan foydalanyapman? Nega sen qora taxtadan foydalanyapsan desangiz, o'rmonimizda boshqa unaqa sariq taxta qolmabdi. Yo'q, qalaysan, Jitil, yaxshimisan, yaxshi yuribsizlarmi? Ha, yaxshi, Traffic. Nima aloqa berib? O'zim. Ha, o'zim qarab yuruvdim. Qarasam, sen bunaqa polis qilyapsan ekan. Kimga pul polis? Ha, senga-da, seni uyingda to'g'rida qo'yapman-ku. Bekor. Yo'q. Ha, qishloqda polizlar kam ekan-ku. O'shanga mer aytuvdi. Ha, Yaratgan ekan. Hozir bitta narsa xato qilib qo'yibsan-da. Nimani? Yoninglarga qarab birlashtirib qo'yibsan. Ha, ikkitani birlashtirib qo'yibman-ku. Mayli. Bo'pti bo'lmasa. Ha, bo'pti, Rabi. Aytamanku qo'lim qiyshiq meni. Hop, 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 hop. G'o'da bu oxirgi shuni ham qiyshiq qo'yamanmi? Hoppa, ana qurib oldim. Endi suv kerak-ku. Suv kerak. Merdan so'rasam, o'zi mer aytdi. Demak, merdan so'rayman. Mayli, hozircha ketmon bilan tekislab ko'raylikchi. Aytgancha ketmon bilan tekislagan bilan baribir qaytib qoladi-ku. Mayli. Tekislaymiz va oxirgisi va aytdim-ku. Va baxtiyam va yaxshilab va bitta qoldi va oxirgisi to'rtta qolmadi. Aytdim-ku, hali qolib ketgan yana. Mayli. Merni oldiga boraylikchi. So'raymiz. Mer bormi o'zi? Ha, bor ekan. Assalomu alaykum, mer. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi, Rabi. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Men aytgan topshiriqlarni qildingmi? Hozir bitta topshiriqni qildim. Videoga ham olyapsanmi? Buni ko'rsatay deyapman obunachilarga. Ha, yaxshi. Nimaga kelading o'zi bu yoqqa? Suv bormi sizda? Mana polizni o'rtasiga qo'yishga. Qolmabdi. Menda qolmagan edi. Ha, mayli. Mayli bo'lmasa. Obuna bo'lib qo'ying. Biz tezroq 1000ta bo'lishimiz kerak.